Assalomu alaykum azizlar. Biz boshladik. Biz hozirda yangi o'yin bo'yicha O'zbekiston Respublikasini mana bu Age of Empire deb nomlangan o'yin O'zbekiston Respublikasini rivojlantirish, ya'ni Buyuk O'zbekiston strategiyasi bo'yicha dunyoni egallash deb nomlasak ham bo'ladi. Hamma narsani to'g'rilab oldik. Endi boshlaymiz. Mana diplomatik aloqalarni ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Bu yerda qo'shni davlatlardan faqat Qirg'iziston bilan nisbatan yaxshiroq aloqalar bor edi. Yaqin chegaradosh bo'lgan davlatlar bilan aloqalarni kuchaytiramiz. Bu yerda hozircha 2018-yil 10-yanvar holati bo'yicha O'zbekistonning holati unchalik yaxshi emas. Shuning uchun dastlab biz ekonomiyani kuchaytirishimiz kerak. Mana texnologik level. Aholini ko'paytirishimiz kerak. Mana bizning dastlabki rejamiz bo'yicha Afg'onistonni, Tojikistonni, Qirg'izistonni, Qozog'iston hamda Turkmanistonni o'z hududimizga qo'shib olmoqchimiz. Bu davlatlarga bizni hayotda hech qanday adovatimiz yoki shunga o'xshash narsamiz yo'q. Shunchaki bu o'yin. Qolganini o'yin o'zi ko'rsatib beraveradi. Mana ekonomiyani kuchaytirishimiz kerak. Men Samarqandni kuchaytirmoqchiman. Sababi chegara davlatlar bilan faqatgina Tojikiston bilan chegaradosh. Toshkent esa 3 ta davlat bilan. Shuning uchun men faqat Samarqandni rivojlantirmoqchiman hozircha. Keyin ularni egallab olgach, Toshkentga o'tamiz. Har bir videomda 100 ta bosqichni ko'rsatib boramiz. Mana hozir bu yerda yozib qo'yibdi, 3-turum, ya'ni 3-bosqichmi shunaqa bo'ladi. Dastlab hozir ekonomiyamiz 26 ming bo'ldi. Dastlab kichik davlatlar, ya'ni Qirg'iziston va Tojikistonni egallab olishimiz uchun ekonomiyani 50 mingga ko'tarmoqchimiz. Birinchi reja. Mana bu yo'llarda o'yinda geografik jihatdan ayrim xatoliklar bor. Ya'ni nomlash bo'yicha xatoliklar mavjud. Ya'ni tarjima qilinganda shunaqa bo'lib qoldi. Mana investitsiya kirityapmiz bekorga. Prezidentimiz investitsiya jalb qilmayotgan edi. Ya'ni iqtisodimizni rivojlantirish uchun bizga dastlabki pul kerak. 28 ming bo'ldik. Mana bu yerda ko'rishimiz mumkin. Soliqlarni ko'paytirib turamiz, ya'ni dastlab uchun, chunki mana bu ko'rsatkichlarni to'g'rilab olamiz. Dunyo diplomatiyasida holatimiz anchagina yomon. Bizga bu yoqqa kelish ham hech gap emas. Shuning uchun hozircha do'stlarni ko'paytirish kerak. Mana nisbatan o'zimizga yaqinroq bo'lgan va yirikroq davlatlar bilan aloqalarni kuchaytirmoqchimiz. Bizda
Ekonomiyamiz 28.000, Turkmanistonda 9.000, Afg'onistonda 39.000, Tojikistonda 10.000, Qirg'izistonda 11.500, Qozog'istonda 50.700. Xo'sh, shuning uchun 50.000 qilishimiz kerak o'z ekonomiyamizni. Xo'sh, bizni mana 16 ta provinsiyamiz, ya'ni 16 ta hududimiz mavjud. Xo'sh, mana shu hududlar bo'yicha Afg'oniston bilan aloqalarni yaxshilash. Nazarim mana Samarqand anchagina nisbatan yaxshilanib qolmoqda. Har bir videomizda 100 ta bosqichni ko'rsatib boramiz. Xo'sh, sekin-sekinlik bilan dunyoni egallay olamiz. Men bunga ishonaman. Mana shunday muammolardan biri aholiga, ya'ni kasallik tarqalmoqda. Pandemiya deymiz. Mana bu Erondan boshlangan. Eronning mana bu Tabriz degan viloyatidan boshlandi va bizga ham yetib keldi, afsuski. Lekin bular aholining keskin kamayib ketishiga ham olib kelishi mumkin. Mana ko'rishimiz mumkin, aholimiz kamayib bormoqda. Ya'ni o'limlar ko'p. Bu tabiiy ofat deymiz, hech narsa qilmaymiz va ekonomiyani rivojlantirish uchun o'z hissasini qo'shib mana sariq hududlar bular, ya'ni kasallikning tarqalgan hududlari. Mana dunyoda ikkinchi kasallik tarqalmoqda. Bu kasallik mana Mozambik davlatidan tarqalmoqda. Xo'sh, 34.000 bo'ldik. Turkmaniston biz bilan aloqalarni yomonlashtirishini aytdi. Xo'p, mayli. Qarshiligimiz yo'q. Mana shunday qilsak, tezroq 50.000 bo'lishimiz kerak, ya'ni vaqtincha. Bittagina viloyatga qarab qolmaymiz, qolgan joylarni ham alohida qilamiz. Mana Samarqand o'zi pik, ya'ni eng yuqori ko'rsatkichlarga chiqmoqda. Lekin mana ko'rishimiz mumkin bo'ladiki, Bangladeshni ajoyib tarzda rivojlanmoqda. Mana Yevropa rivojlanishi kuchli. Lekin mana Markaziy Osiyo nisbatan ancha yaxshiroq. Mana bu Rossiyaning boshqa hududlariga nisbatan oqarib ketgani yo'qda. Mana qarang. Juda ham ko'p qismi juda ham kam. Ya'ni 99, 100 uch xonali sonlarda. Lekin hudud katta bo'lgani uchun bilinmaydi. Qirq bir ming bo'ldi. Qirq to'rt ming, 46 ming.
46.000 bo'ldik. 47.000 va 50.000 va nihoyat 50.000 bo'ldi. Va mana ko'rishingiz mumkin bo'ladiki, Turkmaniston bizning chegaradosh hududlarimiz bo'yicha anchagina ahvolimiz yomon. Demak, bizning nishonimiz Turkmaniston. Xo'sh, mana bu qarang, davlatlar bilan aloqalarimiz yomon. Shuning uchun bular bilan tinchlik shartnomasini imzolaymiz. Xo'sh, shunda bizga urush qilmasdan turadi. Qachonki biz boshqa bir davlatga urush qilayotgan vaqtimizda. Endi jiddiy tomonlardan keldik. Harbiy tomondan mana zaxiralarimiz 25.396 tanga, ya'ni pulimiz shuncha bo'ldi. Endi o'sha pulni ham 50.000 qilish kerak. Chunki harbiylar olib chiqishda va har xil narsalarni aytib bo'lmaydi, zaxirada pulimiz bo'lishi kerak. Mana 105-bosqichga keldik. Keyingi bosqichlardan boshlab biz harbiy jihatdan hujumlarni boshlaymiz. Bizga obuna bo'ling, ko'payaylik va 50 nafardan oshsak jonli efir qilishni ham boshlaymiz. Hozircha obunachilarimiz ham, videolarimiz ham yo'q edi, noldan boshlayapmiz. Mana dunyo. Salomat bo'ling.